Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli futbol muxlislari. Bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi Afrikaning yana bir kuchli jamoasiga qarshi o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushadi. Raqib Jahon chempionati ishtirokchisi Kamerun terma jamoasi. Bu o'rtoqlik o'yini maqomida bo'lib o'tadi va Janubiy Koreyada tashkil etiladi. Uchrashuv bugun Toshkent vaqti bilan 11:00 da start olishi kerak. Keling dastlab mana shu o'yinning O'zbekiston milliy terma jamoasiga nafa haqida so'z yuritsak, keyin raqib haqida ham ma'lumot beramiz. Srechka Katanis O'zbekiston terma jamoasiga kelganiga mana 1 yildan oshiq vaqt bo'layapti. Shu vaqt davomida faqatgina saralash bosqich Osiyo chempionatiga saralash bosqichida rasmiy uchrashuvlarda ishtirok etdi, lekin raqiblar u qadar kuchli emasdi. Ya'ni haqiqiy bir sinovni boshidan o'tkazgani yo'q, hozircha Katanes qo'l ostidagi O'zbekiston milliy jamoasi. Qaysidir ma'noda mana shu ikki raqib, ya'ni Kamerun, keyin Kosta-Rika bilan o'ynaymiz, aynan Janubiy Koreyada. Yaxshigina sinov, chiziqlarni, himoyani tekshirib olish uchun menimcha optimal variant sifatida ko'rilyapti. Katanis qaysidir ma'noda o'zi uchun 23 talikni aniqlab olgan. Ularning qaysidir kamroq o'ynayotgan bo'lsa ham yoki asosiy tarkibda ko'p tushayotgan lekin sermahsulligi yuqori bo'lmasa ham hujum guruhida chaqiruv olishmoqda agar jarohat bo'lmasa. Jaloliddin Masharipov ishtirok etyapti, unda jarohat bor. Qolgan yigitlar oldin ham Katanisning sinovdan o'tgan yigitlar. Katanis bu yog'iga tarkibni keskin o'zgartirmoqchi emas. Masalan, ligamizda o'zini yaxshi ko'rsatayotgan yoki legioner sifatida o'ynayotgani, lekin terma jamoada harakat qilmaganlarni Katanis bu yig'inga chaqirmadi. Masalan, Bobur Abduxoliqov bor edi Belarus chempionatida to'prar bo'lib turgan yoki Azizg'aniyev endi tiklanyapti, uni ham chaqirmadi yoki O'zbekiston Superligasidan bir necha variantlarni aytsak bo'ladi. Jamshid Iskandarov, Jamshid Boltoboyev, Abduxoliqov yoki Norxonov ko'p endi bunday o'yinchilar taxminan bir 10 nafarni tashkil etadi. Ya'ni hozir Katanis o'zining tarkibini shakllantirib olgan va mana shu tarkibni ko'proq o'ynatib, bog'lamlarni yuzaga keltirmoqchi. Ularning ayni holatdagi darajasi murabbiyni, demak, fikrini o'zgartirishga sabab bo'lmayapti. Juda ham foydali o'yinlar. Aytib o'tganimdek, aynan himoya chizig'imizdagi kamchilik va nuqsonlarni ochib berish kerak mana shu bahsda. Raqib, dastlab Kamerun terma jamoasi haqida ma'lumot beramiz, chunki bugungi raqib aynan mana shu jahon chempionatiga yo'llanmani qo'lga kiritgan jamoa G guruhida kurash olib boradi. Jahon chempionatida Qatarda raqiblari Braziliya, Shvetsariya, Serbiya juda ham kuchli guruhga tushib qoldi Kamerun. Tarkibi qanday? O'rtacha tarkib. Andre Onana bor Interdan yoki Fransiya chempionati, Italiya chempionati vakillarini ko'rishimiz mumkin. Karl Toke Ekambi jamoa sardori sifatida ko'riladi. Juda ham tezkor, yaxshi hujumchi. Baribir Afrikaning top terma jamoalardan bir ekanligining o'zi raqibning ancha xavfli ekanligini ko'rsatib beradi. Jamoa bosh murabbiy Rigober Song o'z vaqtida Liverpool safidagi o'yinlar orqali bilamiz. Kamerun terma jamoasini qabul qilib olganiga hali ko'p bo'lmadi. U ham jamoa qurayapti. Katanisdan keyin qabul qilib oldi. O'sha jahon chempionati saralash sikli tugagandan keyin Rigober Song Kamerun terma jamoasi boshqaruviga keldi. Xullas, raqibda ham bizda ham o'zini bir sinovini o'tkazish kerak bo'lgan bog'lamlar, o'zgarishlar bor. Va mana shu uchrashuvda ko'p narsaga oydinlik kiritiladi. Qanday natija kutyapman? Rosta g'alaba kutmayapman, chunki raqib chindan xavfli, kuchli, maksimal durang. Endi gollar bo'lishi mumkin. Raqib ham hujumkor o'ynaydi. Biz ortdan o'ynasak, balkim qarshi hujumlarda imkoniyatlari bo'lar. Eldor Shomurodov qarshi hujumlarda ko'proq xavfli. Aynan Shomurodov asosiy tarkibda tushsa, aynan mana shu vazifani bajarish mumkin. Uzun paslar, qanotlardan tezkorlik bilan oldinga o'tishlar. Xullas, bugun kuzatib boramiz. Yana bir marta aytib o'taman, Toshkent vaqti bilan 11:00 da start oladi. O'tkazib yubormang, tomosha qiling.
qanday ko'rishni esa yana sizga yozib qoldiramiz.